باختوگیست را پزل ترگیز کپ بوی گه کری ییب یاشمیز Altın bir işliyene, ekkel oturmasın nasip. Abi, ne yaptın mı? Bir sizden beri. Amin. Yine yaxşı. Ötünlər, yollarınız olsun. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
muhabbat emasman. Farzandlarning kul bo'lsin ko'rash, ota-onamizning duosin olish, yaxshilar bilan birga bir davrada o'tirish ana shu bir baxt emasman. Assalomu alaykum muhtasham koshxonaga yig'ilgan baxtli odamlar. Assalomu alaykum baxtlilarning yonida yelkadosh bo'lib turishayotganlar. Assalomu alaykum tinch osuvda go'zal diyorning baxtli odamlari. Azizlar xush kelibsiz. Barchangizga oqshomingiz xayrli bo'lsin. Bugun O'zbekiston Respublikasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani fuqarolik holatini da'vatnomalar yozish bo'limi tomonidan qonuniy bir oila ro'yxatga olinarkan, ana shu yangi hayot sari qadam qo'yotgan yoshlarning bugun unutilmas shodiyonasida birgalikda guvoh bo'lamiz. Qolgan mehnatlar bilan farzandlarini tarbiyalab, el yurtga dasturxon yozib to'ylar qilayotgan Sotunboy otamizga, Ulug'jon onamizga, Baxtiyor aka, Ma'ruf opa, sizga to'ylar muborak bo'lsin. Bugun farzandlaringiz Sherzodbek, Umidaxonlar nikoh shohsupasiga chiqib, kelin hamda kuyov degan unvonlarga ega bo'lyapti. Demak, mana shu to'yimizga jamiljam bo'lgan azizlar, Diyor to'yxonasida bo'layotgan mana shu to'y barcha-barchangizga muborak bo'lsin. Baxtiyor aka, yana bir bor Ma'ruf opa tabriklayman. Xonadoningizga yor-yor sadolar bilan kelgan kelin muborak bo'lsin. To'yimizni boshlab berish uchun elning kattalari, mahalla oqsoqollarini taklif etamiz. Mamnuniyat ila davramizni, bugungi shodiyonamizni, xonadon egalarini to'ylari bilan tabriklab, davramizni boshlab berishlarini ulardan, oqsoqollarimizdan iltimos qilamiz. Marhamat, davramizga mahallani oqsoqollari, to'y boshlagan akajonlar qormangiz, to'y boshlagan onajonlar qormangiz, to'y boshlagan mehribonlar qormangiz. Barchangizga azizlar, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, davramizga taklif etaman mahalla oqsoqollari, keldi-ketdi mehmonlarni kuch bilan ovora bo'lsa kerak, qayerdir man davramizni ko'rmayapman. Oqsoqollarimizga mana shu Beruniy tumaniga yana bir yangi oilani ko'payotgan ayni daqiqada hayajonli lahzalarni, mana mahallamni to'yi, mana mahallamni farzandi deb xursand bo'lib turgan mahalla oqsoqollariga yana bir bor yangi oila kelin muborak bo'lsin deymiz. Va menga bergan vakolatdan foydalanib oqshomni tantanali ravishda ochib e'lon qilaman. Azizlar, kuyov yigitimizga jo'zat etamiz. Kelin qizimizni husn-u malohatda tengsiz gul yuzlardagi ro'mol olib qo'yishlariga jo'zat etamiz. Gulroz qarsaklar! Musiqa sadolar Sherzodbek, zimangizga endi oila rahbari, oila boshlig'i degan unvon yuklanyapti. Shunchaki shu kungacha qiz edinglar, shu kungacha yigit edinglar, ana endi kelin bo'ldingiz, kuyov bo'ldingiz, eng asosiysi oila rahbari bo'ldingiz siz kuyov yigitimiz. Kelin qizimiz mana shu bir baxtli xonadonni uy bekasi, shu xonadonni farishtasi bo'ldingiz. Demak, zimangizga ko'rsatilayotgan yangi unvonlar muborak bo'lsin. Allohning inoyati ila marhamatki, Allohimni 9 oydan keyin sizlarni shirin farzandlar bilan tabriklab, yana bir yangi unvon bilan ota bo'libdi, ona bo'libdi degan unvonlar bilan tabriklab kelish nasib aylasin. Ro'za-i Ramazon yaqinlashyapti, sizlarga tilagimiz 9 oydan keyin qo'shaloq farzandlar ato etishini so'rab qolamiz Allohdan. Baxtli bo'linglar. O'tirishingizga ijozat etaman. Marhamat, kelinchilar, o'tiringlar. Chunki to'yimiz chiroyli bo'lishida beminnat xizmat qilishga tayyorgarlik ko'rib, ana shu to'yimizni qachon bo'lsa-da xizmatga shay turgan yigitlarimizga manfaatni beraman. Ikromjon boshchiligidagi istiqbol guruhi, ey chalingmi?
qilayotgan Diyor to'yxonasini ma'muriyati, bir guruh ishchi-qizlari Xorazm viloyatidan kelib mana bir guruh ishchi-qizlarimiz, mana ofitsiantlarimiz xizmat qilyapti. Qo'llaringizdan ko'rmasin yigit-qizlarimiz. Ilohim, hamisha yaxshi kunlarda mana shunday baxtli insonlarning yonida yelkadosh bo'lib quvonch ulashish bu hammaga emas. Daryo oshib kelib mana shu to'yda xizmat yuribsizlar, rahmat sizlarga. Ana shu to'yimizga chiroyli dekoratsiya kiritgan kelin to'ylarimizni unutilmas oqshomini yana ham chiroyli bo'lishida, chiroyli sahna bezaklar, chiroyli yo'lakchalar va shamchiroqlar bilan hamda monitor mana shu bugungi sehrli chiroqlarda dizayner emas, Sonya Dekor professional dizaynerlarimiz tomonidan yaratilgan. Yorqin darajada estetikka olayotgan bugungi to'yimizni Beruniy tumanidagi Qoraqalpog'iston Respublikasi desam mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ridan-to'g'ri efirlarni xalqimizga olib kelib, uzoqdagilarga yaqinini ko'rsatib, quvonch shodiyonalarini ko'rsatib, mana shu to'ylarda quvonch ulashayotgan go'zal studiyasining professional video tasvirchilari hamda fotograflari. San'atkorlarga kelsak, ana endi bugun haqiqiy to'y, haqiqiy mana shu davrimizda ayni o'yin bo'ladi. Nima deysangiz, faqat originallar bugungi to'yimizda xizmatda sizlar. Endi men kelinchilarimiz sizlarni o'tirishiga ijozat etaman, bemalol o'tiringlar. Hali gapiradigan vaqtimiz keladi. Shuning uchun to'yimiz gap bilan o'tib ketmasin. Faqat bugun to'yda o'ynamadi. Gap bo'ldi, ma'ruza bo'ldi, durmasdan bir maza qilib o'ynaydigan davra. Shuning uchun hozir mana sahna markaziga iste'dodli shovoz xonanda, Beruniy tumanining farzandi, o'zbek estradasiga Xorazm san'atini davom ettirayotgan, tinimsiz ijodkor ham mumtoz yo'nalishlarda ham klassik yo'nalishlarda estrada janrida chiroyli ijod qilib kelayotgan Jurabek Kalimovga navbatni beraman. Chiroyli qo'shiqlar bilan davramizni boshlab beradi. Qolaversa mana shu to'yimizning malikasi ham bor. Haqiqiy Xorazmning xalqi qizi. Hatta haqiqiy davramızda opajonlarımızda, akajonlarımızda bugün davramızda hoşnut etiş uçun Hurshidaxon Eshniyozova davramızda taşı vergen. Demek ki ben hazır gene batına Jurabek Kalimovga beraman. Merhaba azizler. Kelin ko'ramiz ham baxtli emas, baxtli bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. O'ylamiz edek kelib qilamiz barcha barchalaringizni. Marhamat, xolisicha boshlanishdan boshlaymiz. Yeah.
yana raqsga taklif etaman. Endi esa men sahna markaziga Xorazmning xalqa qizi. Bugun to'yimizning mehmoni Xurshidaxon Eshniyozovani taklif etaman. Marhamat azizlar, qo'shiqlarimiz davom etadi. To'ylar muborak bo'lsin barcha-barchangizga. Qolaversa ulug'jon ham bormi? Davraga raqsga taklif etaman sizni. Onajon kerak. Marhabat. Yaxshi, sizni aytgan qo'shiqingiz bilan boshlaymiz, davom etamiz keyin shunday. O'ynaymiz. Come on, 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 come on,
kelishi bilan haqiqiy san'atda o'z o'rnini egasi bo'lgan. Ana shu o'rnini topib, hali xonus yoshlarga o'rnak bo'lib kelayotgan Xorazm san'atini davomchisi. Xorazm yulduzi ustoz san'atkorimiz Zafarbek Qurbonboyev bugungi joyda mehmon. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari, hammangizni buyuk ayyom bilan tabriklaymiz. Hajatdan deb aytildi, ilohim salom yetirsin. Hajat azizim, ilohim shu haj safarlarini borish uchun kelgan insonlarni hammamizga ilohim nasib etsin, sog'lik salomatlik bersin. Xonadoningizga kelganingiz baxti bilan, taxti bilan, rizqi bilan, davlati bilan kelgan bo'lsin. İlahim Allah taala shu sog'lik salomatlik qilib shu yillarga yetirsin. Shubadan bir qo'chqordan kelibdi xizmatlarni qilish nasib eta versin. Endi bera kelishimizga sababchi ukamiz Ramesh, ukamiz ham sog'lik salomatlik tilaymiz. Shu yigitni bahonasi bilan shu yerga kelib xizmatga kelish nasib etibdi. Omad tilayman Ramesh ishlariga. Sog'lik salomatlik tilayman. Ham bu omadli bo'lib ish nasib etsin. Hammangiz davriyat aytamiz. Smile.
salomat bo'linglar azizlar. Haqiqatan ham bugun to'yimiz o'zgacha bir fayzli bo'lyapti. Beruniy tumanining markaziga joylashgan Diyor to'yxonasida bo'layotgan ana shu to'yga quvonch ulashayotgan siz azizlar barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Baxtiyorlikka ma'rifat tabriklayman bir bor Sotimbay aka. Umrlaringiz uzoq bo'lsin ulug'jon onamizga. Mana shu farzandlari, nabiralarini to'ylar muborak bo'lsin. Şerzat Tora, baktı mıyım? İyi gelmem günlerin şundan olsun. Kudayım, indiki 9 ay, 9 günlerki 5 kılığında oturmam nasip etsin. Niye hizmet var deyip durup, şimdi durup nasip etsin. Uzak umur gör, baktı bu, tebrik yemeğe doğru. Şerzat Tora, tebrik yemeğe. Saboringlar, qatoringlar ko'payaversin, hech qachon kamaymasin. Endi shu davra asosiy davra bo'lganligi uchun asosiy yigitlarni davraga taklif etaman. Ya'ni Sherzodbekning qadrdonlari, do'stlari bugungi davramizda ham mehmon ham mezbon, chunki ular mana shu to'yni zo'ni yaqin og'irini yengil qilib, hayajonli lahzalarni boshidan o'tkazayotgan insonlarimiz. Assalomu alaykum. Davramizga taklif etaman, do'st bo'lsang yonimda tur deyishadi. Sherzodbekning do'stlari barchangizga assalomu alaykum. Yangi oila muborak bo'lsin. Sherzod bormi deb kelganingizda kelin eshikni ochib yo'q demasin. Hamisha xizmatingizda bo'lsin. Tabriklayman azizlar. Sherzod bo'lsin, tabriklayman. Xudoyim baxtiyor akama, Mayfa xizmatda buyursin kelinni. Xudoyim endigi kunlarda jo'nab, besh to'yda xizmat etaman, nasib etsin jo'nab. Eng baxtli semyalardan biri bo'lmaysan jo'nab. Baxtli bo'l. Tabriklayman jo'nab. Sherzod jo'nab baxtli bo'l. Selam söylese kulağa. Şerzat. Ya tamam ben karım. Selam söylese. Dura baktılı ben baktılı bu. Kız karımına koysan karı. Gördüm ben. Dura koysan karı. Baktılı bu. Adına yaksın adı veriyorsun. Tebrik demeyin oğlum ben de dura. Şerzat, jo'ra baxtliman, baxtli bo'l. Baxtli kelinning hayotingizga yarasin, tanada xizmat bersin. Jo'ra, baxtli bo'l, baxtli bo'l. Boshlanganda qo'shaqari. Ota-onangga baxtim buyursin. Hamisha yaxshi xizmat buyursin. Oddiy shiyamasi. Chopkiman. Yaxshi bir marta ta'zim. Bir marta masin dedi. Qo'rqa demayman de. 5 marta ta'zim bersin bo'ldi tamom. 1 2 3 4 5 5 O 5 O 5
Сынташларыңна құрмет
Şehzat, doktum, baktı mı? Baktı mı acara? Bu da hepsi yaman kurum, bunda mı huzur ülke? Baktı mı acara, baktı mı? Rahman, sağ ol, selamat böyle. Sınıfta hoşlar beraber başka çadı. Hırmatlı kirin ki ular sınanımın basket ekibi... Yeah.
to'yni faizli bo'lishida bemannat xizmat qilganlar sizlarga katta rahmat. Endi ozgina o'tirib nafas rosa bo'lsanglar bo'ladi. Bag'ringizga bosishingiz mumkin. Mana bugun kelin deb atalmish yana bitta qizaloqni bag'riga bosayotgan avvalambor Ulug'jon onamiz bilan sotim yo'ldamiz. Aktyorlikdan bilan ma'ruf onamiz. Haqiqatan ham bugun yana bitta farzandli bo'lyapti.
Salam aleykum.